10 aprel sanasida mana shu noklarimizni ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Yozgi noklar xuddi shu holatda, do'stim. Kamera yana bitta olib kelingda. Уже rang kiryapti, do'stlar. 10 aprel sanasida noklarimizni qaranglar. Bu noklarimiz yozgi noklar bo'ladi, do'stlar. 2026-yilning kuziga bizda 4 xil nok ko'chatlarimiz tayyor bo'lyapti, do'stlar. Mana bunisini ham ko'rsatingda. Bunisi mana уже rang kiryapti 10 aprel, do'stlar. Yozgi noklar, kuzgi noklar, 4 xil noklarimizdan bor. Telefon nomerlarimiz profilda bo'ladi. Videoni boshida bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Bizda nok, gilos, olma, bexi, слива, har xil mevali ko'chatlar, do'stlar, mana ko'chatlar ichidamiz, yetishtiryapmiz. Kimga kerak bo'lsa, mana поля miz. Bemalol заказ berishlari mumkin. Ishonchli ko'chatlardan ko'paytiryapmiz, do'stlar. Dehqonga aldanmanglar, do'stlar. Ishonchli ko'chatlar mana juda ham chiroyli holatda, kasal bo'lmasdan mana ko'chatlarimiz juda chiroyli. O'zi mana sortlari, barglari ajrab turadi. Yozgi noklardan ekishlarni tavsiya qilamiz. Tez daromadga olib kiradi mana. Tez daromad. Уже mana kichkina ulama paytidayoq shu hosil bitta bu emas. Mana buni ko'rsating. Mana bunisini ko'rsating mana. Ishonmayotganlar mana yerda ham bor mana. Juda ko'pi. Men endi hozir bitta-bitta yurman mana. Mana bunisi, mana bunisi, mana bunisi juda ko'pi. Yozgi noklar tez daromadga olib chiqadi, do'stlar. Ko'chatlardan bemalol заказ berib qo'yishlaring mumkin. Telefon nomerlarimiz 99 535 73 20. Bemalol заказ beraverasizlar, do'stlar. Ko'chatlar ishonchlik, dehqonga tushasizlar. Hammalaringga rahmat. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.